Assalamu alaikum aziz dostlar. Bugün Toshkentga keldik. Psixolog ayolga o'zini qo'shig'i bilan javob bergan Hofiz ukamiz Said Abbosxon bilan ko'rishgani keldik. Bugün shu haqida gaplashsak. Bu qo'shig'ni g'oyasi qanday tug'ildi? Bu qo'shig'ni nima uchun aytdingiz? Bu qanday kelib qoldi? Qanday ilhom kelib qoldi? Shular haqida ozgina aytib bersangiz. Avvalambor bu qo'shiqni yaralishiga internet tarmoqlarida bir psixolog ayol qanaqadir har xil o'zini fikrlari bilan bizni xalqimizga, bizni vatanimizga, umuman musulmon xalqini ayollariga to'g'ri kelmaydigan bir juda ham noan'anaviy so'zlarni ishlatib, erkak nega kerak degan savoliga men javob qilgim keldi. Qo'shiq yaralishiga Rustam Xo'ja shoir akamiz bilan bir oldim yozgan she'rlari bor edi. Shuni ilinib men shuni qo'shiq qilgim keldi va o'ylaymanki, bu qo'shiq er bo'lmasa kimsan ayt ayol qo'shig'i. Xohlasa bunaqa fikrda yurgan er nimaga kerak degan ayollar uchun er nimaga kerakligini aytishga harakat qildik. Ozgina xargoy qilib bering. Haddingni bil, haddingdan oshma. Dengizdayin ko'pirma, toshma. Bir savol bor, javob ber, shoshma. Er bo'lmasa, kimsan ayt ayol. Dengizdayin ko'pirma, toshma. Bir savol bor, javob ber, shoshma. Er bo'lmasa, kimsan ayt ayol. Pul topmasa, yalqov qo'ymanom. To'lar bir kun sabr otliq jon. Par to'shakda bir o'zing oqshom. Er bo'lmasa, kimsan ayt ayol. Adashmasam, siz o'sha bitta javob bilan cheklanib qolmoqchi emassiz? Yo'q. Yana bir qo'shiq qilaman deyapsiz, adashmasam, shu haqida ham aytib bering. Bu qo'shiq er bo'lmasa kimsan ayolni davomi, ya'ni bitta tushuntirish bilan to'xtamoqchi emasman. Hozir g'oyasi bor, muzikalarni qancha tayyorladik, ovoz yozish ustida ishlayapmiz. Agar joiz desangiz, muzikasi bilan aytamiz. Yaxshi. Mana hozir bu qo'shig'imiz jonli ijroda. Kecha ishladik. Muzikantlar bilan hammasi jonli ijroda yozilmoqda. Orzular topsinlar zamon. Mayliga tog'larning qaddi bukilsin. Erkakning boshini egmasin ayol. Mayliga yomg'irlar yog'ib qor bo'lsin. Bulbullar chamanda gulga zor bo'lsin. Oshiqlar ko'ziga dunyo tor bo'lsin. Erkakning boshini egmasin ayol. Ayol, ayol, erkakning boshini egmasin ayol. Ayol, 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 erkakning boshini egmasin ayol. Mayliga muhabbat o'yin bo'lsa ham, orzuga erishmoq qiyin bo'lsa ham,
erkak baş ayollar boyun bolsa ham erkakning boshini ekmasin ayol ko'z yoshi to'kilsin mayli falakni asoga yaraydi shoxi terakni keksalik qaddini büksün erkakni erkakning boshini ekmasin ayol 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 erkakning boshini ekmasin ayol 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 erkakning boshini ekmasin ayol to'qligi uchun Allohdan rizqingni ko'pligi uchun cho'p bo'lsa ixlos qil cho'pligi uchun erkakning boshini egmasin ayol erkakning borligi o'zi bir davlat so'zlari bir davlat o'zi bir davlat Qayda bor ayollar qurgan saltanat erkakning boshini egmasin ayol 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 erkakning boshini egmasin ayol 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 erkakning boshini egmasin ayol